Assalomu alaykum azizlar, barchaga xayrli kun. Salomatmisiz? Hozir sizlar bilan Milliy sertifikat imtihonida tushishi mumkin bo'lgan hamda aynan imtihonda avval tushgan bir masalani yechimini ko'rib o'tamiz. Masalamizning sharti quyidagicha. Bizda ABCD trapetsiya berilgan. Bu ABCD trapetsiyamizda AC hamda BD diagonallari o'tkazilgan. Ushbu diagonallar o'tishi natijasida bizada trapetsiyamiz ichida bir uchburchak hosil bo'lgan. A, B, Y uchburchak. Bizga aynan ushbu uchburchagimizni yuzasini topishligi so'ragan. Bizga nimalar berilgan? Bizda ushbu diagonallar kesishdan hosil bo'lgan ushbu BY hamda BD kesmalar nisbati 1/3 bor. Hamda ABCD trapetsiyamizning o'zining yuzasi ham bor. Bu qiymat bo'lsa 162 ga teng. Ya'ni ABCDning yuzasi bu. Bo'lsa ushbu shtrixlangan soha yuzasini topishligimiz kerak. Bu masalani yechishda nimalarga e'tibor berishimiz kerak hamda aynan nimaga ko'ra yechamiz hozir ko'ramiz. Trapetsiyamizda diagonallar o'tkazilishidan hosil bo'ladigan 4 ta uchburchak bor o'quvchilar. Birinchisi ABY, ikkinchisi BCY, uchinchisi YCD hamda to'rtinchisi AYD. Ushbu 4 ta uchburchak orasidan aynan mana bu birinchi hamda mana bu ikkinchi uchburchaklar yuzalari o'zaro teng bo'ladi o'quvchilar. Ya'ni uchburchak ABY ning yuzasi uchburchak YCD ning yuzasiga o'zaro teng bo'ladi. Xo'p, aynan nima uchun tengligi haqida ham ma'lumot berib o'taman. Qaranglar. Mana shu yerdan bitta balandlik tushiraman. Mana bu yerdan bitta balandlik tushiraman. Hozir bu balandligi qiymat h bo'ladigan bo'lsa, bu balandligi qiymati ham albatta h bo'ladi bizda, to'g'rimi? Hozir deylik biz uchburchak ABD ning yuzasini topmoqchimiz. Topadigan bo'lsak nima bo'ladi bizda? Xo'sh, 1/2 karra asosimiz AD ko'paytirilgan balandlik, ya'ni h bo'ladi, to'g'rimi? Endi o'ylab ko'raylik. Uchburchak ACD ning yuzasini topaylik. Bunda ham 1/2 ko'paytirilgan asos ADligicha qoladi. Ko'paytirilgan balandlik h. Demak, biz bundan xulosa sifatida aytib bilamizki, uchburchak ABD bilan uchburchak ACD ning yuzalari o'zaro teng. Mana ABD bilan ACD ning yuzalari o'zaro teng. Endi bizda aynan mana shu ikkita uchburchagimizda mana bu AYD soha umumiy, ya'ni har ikkala uchburchagimizda bor bu soha. Shu sababli ham bizda misol uchun mana bu AYD ni o'zining yuzasini misol uchun 3 deb olaylik. Hozir ayni paytda shunaqa holat bo'lyapti. Birinchi soha yuzasiga uchinchi soha yuzasini qo'shganim, ya'ni ABD ning yuzasi teng bo'lyapti bizada. Ikkinchi soha yuzasiga uchinchi soha yuzasini qo'shganimizga teng bo'ladi. Hozir uchinchi soha yuzalari qisqarib ketadigan bo'lsa, bizda birinchi soha yuzasi bilan teng bo'ladi ikkinchi soha yuzasi. Hozir bu masalani shunchaki aytib o'tsam ham bo'laveradi. Ya'ni aynan ushbu ma'lumotni shunchaki aytib o'tsam bo'lar edi. Lekin yanada chuqurroq, yanada ma'noliroq qilib tushunishingiz uchun ham bittalab tushuntirdim. Ya'ni hozir bizda mana shu ABY bilan YCD ning yuzalari o'zaro teng o'quvchilar. Buni bilib qo'yamiz. Xo'p, yaxshi. Endi keyingi qismga o'tamiz. BY ning BD ga nisbati 1/3 ekan. Demak, men BY ni o'quvchilar x desam, BD ni qiymatini 3x deyishim kerak, to'g'rimi? Chunki x ning ham 3x ga nisbati 1/3 bo'ladi. Demak, men mana bu qismni x deb oladigan bo'lsam, mana bu YD ni uzunligi bizda 2x bo'lib qoladi, to'g'rimi? Chunki bizdan BY ning BD ga nisbati haqida gap ketyapti. Agar BY ni YD ga nisbati 1/3 deganida edi, biz YD ni 2x emas, balki 3x deb olar edik. Bunga e'tiborli bo'lamiz. Yaxshi. Ana endi keyingi ma'lumotga o'tamiz o'quvchilar. Xo'p. Keyin nimaga e'tibor berishimiz kerak bu yerda? Demak, bu kesmalar nisbati 1/3ligidan bu x bu 2xligiga kelib chiqdi. Xo'sh, ana endi qaranglar o'quvchilar. Jami yuzi 162 bizda. Ana endi. Xo'p,
Hozir bizada mana bu B, C, Y uchburchak bilan A, Y, D uchburchaklar o'zaro o'xshash o'quvchilar. Sababi ikkitasida ham mana bu alfa, bu ham alfa, bu beta bo'lsa, bu beta. Ya'ni bu uchburchaklar burchaklari teng bo'lganligidan o'zaro o'xshash bo'ladi. Demak, mos tomonlari nisbatining kvadrati yuzalar nisbatiga teng bo'ladi o'quvchilar. Misol uchun, mana buni 4-soha deb oladigan bo'lsam, hozir 4-sohaning taqsim 3-soha, to'g'rimi? Bu soha yuzalari bular. 4-soha taqsim 3-soha teng bo'ladi. Bizda nima bo'ladi? Mos tomonlar nisbati, ya'ni alfani qarshisida x yotibdi bu yerda, taqsim bu yerda alfani qarshisida x yotibdi. 2x ning kvadrati. Bu bir taqsim 4 bo'ladi. Demak, mana bu 4-sohani deylik biz biror bir s deb oladigan bo'lsak, mana 3-sohamiz bizda nima bo'ladi? 4 s ga teng bo'ladi. Qaranglar mana. 4 ni bunga ko'paytirsak, ya'ni hozir biz buni misol uchun s taqsim 3-soha dedik. Bundan kelib chiqadi 3-sohamiz yuzasi bizda 4 ta s ga teng bo'ladi. Demak, bu s, bu 4s. Hamda bu ikkita uchburchak yuzalari o'zaro teng. Yaxshi. Endi qaranglar. Keyingi ma'lumot. Keyingi ma'lumot shundan iboratki, trapetsiyada qarama-qarshi uchburchaklar yuzalari ko'paytmasi o'zaro teng bo'ladi. Hozir mana bu birinchi yuza bilan ikkinchi yuzani ko'paytmasi 4-yuza bilan 3-yuzani ko'paytmasiga teng bo'ladi. Misol uchun, mana bu birinchi yuzani biz biror bir a deb belgilab oladigan bo'lsak, ikkinchi yuzamizning qiymati ham a ga teng bo'ladi. Demak, a ni a ga ko'paytmasi bizda teng bo'ladi. Mana bu s ning 4s ga ko'paytmasiga. S ning 4s ga ko'paytmasiga teng. Bu yerda a ning kvadrati barobar bo'ladi 4 ta s ning kvadrati. Ikkala tarafdan ham ildiz olamiz. A kvadratdan ildiz oladigan bo'lsak, a hosil bo'ladi. 4s kvadratdan ildiz oladigan bo'lsak, 2 ta s bo'ladi o'quvchilar. Demak, a ning qiymati 2 ta s ga teng ekan. 2 ta s, bu ham 2 ta s. Ana endi biz mana ma'lumotdan foydalanamiz. Ya'ni ABCD trapetsiyaning yuzasi 162 ligidan foydalanamiz. Xo'p, bunda mana shu 4 ta uchburchak yuzasini qo'shadigan bo'lsam, trapetsiyaning yuzasi kelib chiqadi. Demak, bunda mana bu yuza 2s ga teng, bu yuza ham 2s ga teng. Demak, 2s qo'shilgan 2 ta s qo'shilgan. Mana bu 4-soha yuzasi, ya'ni mana bu B, C, Y ning yuzasi bizda s ga teng. Qo'shilgan 4-soha A, Y, D. Mana shu uchburchagimizning yuzasi bizda 4 ta s ga teng. Jami 162 ga teng bo'lishi kerak. Xo'p, qo'shadigan bo'lsak, 4s, 5s, 9s. Demak, 9 ko'paytirilgan s barobar 162 bo'ladi. Bu yerdan s ni topadigan bo'lsak, xo'sh 18 bo'ladi. To'g'rimi? 18. Ana endi qaranglar. Bizdan masalamizning shartida mana shu shtrixlangan soha yuzasini topishimiz kerakligini so'ragan edi. Xo'p, buni yuzasi nimaga teng edi? S A B Y barobar bu esingizda bo'lsa 2 ta s ga teng edi. 2 ta s. 2 ko'paytirilgan s o'rniga 18 ni qo'yamiz. Barobar 36 bo'ladi. Demak, bizning ushbu masalamizning shartida aynan shtrixlangan yuza, ya'ni uchburchak ABY ni yuzasini so'ragan edi, hamda biz bu yuzani qiymatini topdik. 36 ga teng bo'lar ekan. Ushbu geometrik masalamiz barchaga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Bu masalamiz milliy sertifikat imtihonida tushgan o'quvchilar, adashmasam agar 2024-yilda tushgan. Bu masalani o'rganib qo'yishlik sizga albatta foyda beradi. Bundan keyin Umid Buxoriy jamoasi aynan ushbu rubrikani yana davom ettiradi. Ya'ni sizlar bilan Xudo xohlasa har kuni Umid Buxoriy YouTube kanalida milliy sertifikat imtihonida tushgan yoki tushishi mumkin bo'lgan ajoyib geometrik hamda algebragik masalalarning yechim tahlilini bitta-bittalab chiroyli holatda ko'ramiz o'quvchilar. Masalamiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Ushbu videoni milliy sertifikat imtihoniga tayyorlanayotgan
yaqin o'rtoqlaringizga albatta ulashib qo'yinglar. Sizlar bilan ustozingiz Umid Buxoriy bo'ldi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.